Tojikonu o'zbeklar ildiz otgan az nekon. Сайфуллохон Қорихонов, шоири зуллисонайн, шеърҳои ширу шакар менависад. Ikki xalqi an'anaviy shiru shakar uslubi paydo bo'lgan. Yarmi yarmi o'zbekcha, yarmi tojikcha asarlar yaratish odat tusiga kirgan. Tojikonu o'zbeklar ildiz otgan az nekon. Onhoro haq hamroya, yaratgan chun hamsoya, marzi bumi vatanni birga kardan himoya. Rahmon nuri purziyo, ahli Rahmon Mirziyo, bo peshvoyu shavkatli elga mehrash to'tiyo. Tarozi qo'sh pallasi, az yak ohang allasi, yak rubob qo'shtoridan sado dihad yallasi. Шеърҳои ширу шакар дар адабиёти мумтоз ва муосири тоҷику ӯзбек маъруф аст. Шоирони мумтози ду халқ ба мисли Ҷалолиддини Румӣ ва Алишер Навоӣ дар услуби ширу шакар низ эҷод карданд. Shiru shakar uslubi o'zbek va tojik tiliga juda yarashadi va bu tilda juda ham yaxshi sado beradi. Mana masalan, O'lmas Jamoliddin nimalarni olib ko'raylik. Aytlarni O'zbekiston o'g'lidirman, tojigim gufto pisar, rost go'yam har kadomi, sevgilimdir jon qadar. Сабаби маъруфияти чунин ашъор наздикии худи халқҳои тоҷику ӯзбек аст, мегӯяд Сайфуллохон Қорихонов. Yak xil du xalq bosgan iz, qo'sha bolu qo'shmag'iz, dar zabonash har doim manu shumo, sizu biz. Az yak daryo suv nushand, bir xil toqi mepo'shand, az pistoni yaxshilik, do'stlik sutun medo'shand. Musavvirash bir naqqosh, yaki chashmu biri qosh, ikkala xalq yak xila, az degashon suzar osh. Mangu berdi jovidon, va o'zbekon sharafshon, derlar Temur Malikro qahramoni tojikon. G'ulom dedilar, yaqin quda qudag'ay, qadim qadimdan buyon birining o'g'li o'zbek, kelini tojik qizi. Otasi farg'onalik, modarash az Badaxshon, ona tilisi tojik, asli o'zbekdir o'zi. Boqir Hamzodani she'rlarida aytadilarki, odamro az odam farq kardan oson, ammo mo shudayim chunon ham nazdik. Binanda orad ba miyon chunin suoli, ey jo'ra bigo'tu o'zbeki va yo tojik. Шоир дар муҳите ки тоҷикҳову ӯзбекон якҷо зиндагӣ мекунанд, ба камол расидааст. Ikki tilda fikrlash, ikki tilda egallash menga juda ko'p narsa berdi. O'zbek tilida bo'lmagan adabiyotlarni biz tojik tilida topib o'qiyardik. Bu Erkin aka bir kelganlarida aytgan ekanlarki, Erkin Vohidov, men xo'jandliklar sizlarga havas qilaman degan ekanlar. Chunki sizlar ikki chashmadan suv ichasizlar. Shunday xazinadan bahramand bo'lish imkoniyatiga egasizlar deb havas qilib ketgan ekanlar. Ana shunday nima ikki chashmadan suv ichish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bu ikki tilni bilish, mukammal o'rganish tufayli. Сайфуллохон Қорихонов ашъори шоирони форсу тоҷикро ба забони ӯзбекӣ тарҷума кардааст. Loyiq Sheralining tojikcha she'rlarini o'zbekchaga aylantirish bu juda katta mashaqqatdan talab qiladi-yu, katta zavq ham bag'ishlaydi odamga. Mana masalan, har kas ro'yi tu binat, binat ro'yi javoni, azatri kokulonat, yobad bo'yi javoni, ro'yi xazon nabinat, bog'i husni ranginat, gulidori nabinat, chashmoni otashinat, ro'zi talxi nabinat, xandahoyi shirinat, bo husni gulfishonat, sarto bapo bahori, gul rezat az qudumat, har jo qadam guzori, zahri alam nabinat, labhoyi angubinat, dardi hijron nabinat, og'ushi anbarinat, ozori dil nabinat, didori dilnishinat. Har kim ko'rib yuzingni, topsin yoshlik ruxsorin, kokillaring atridan totsin yoshlik iforin, xazon yuzin ko'rmasin, rangin husn gulbog'ing, Guldor izin ko'rmasin, chaqnagan ko'z qarog'ing, achchiq kezin ko'rmasin, kulgan shirin yanog'ing, boshdan oyoq bahorsan, yuzingga gul qo'nadi, qadam qo'ysang qayerga, izingdan gul o'nadi, alam zahrin ko'rmasin, asal labing dudog'ing, hijron dardin ko'rmasin, xushbo'y anbar quchog'ing, ozor gardin ko'rmasin, diydoring dil chanog'ing. Сайфуллохон Қорихонов тамоми умр дӯстии халқҳои тоҷику ӯзбекро тараннум кардааст. Моҳи июни соли 2024 Сайфуллохон Қорихонов дар шаҳри Тошканд бо нишони сарисинагии дипломати мардумӣ сарфароз гардид. Ikki xalq do'stlik dorad, bizga do'stlik baxt orad. Favji tillo ikki xalq boshlariga meborad. Yo'q in do'stlik qiyosi, dar dunyo nest bahosi, Jomiyu Navoiyday, chunki hastir dahosi. O'zbek G'afur G'ulomash, tojikcha bo'lsa nomash, Tursunzoda nasabi o'zbekchadir kalomash. Ikki millat indu xalq, dar namudash yo'qdir farq. Budan hastan bo'larlar sharq bekiyu toji sharq. Omon bo'lsin amonbod, quvnab yashab zista shod, do'stu qardosh barodar bo'lsin du xalq umrbod.